Vana gol! Nihoyat hisobni ochdik. Anaxon Rahmatovning uzoqdan yo'llagan zarbasi. Qarni bo'lganda ham Ravshan Elboy to'pni qaytara oldi. Zarba yo'llash kerak va 2-0! Gol, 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 gol dastlabki daqiqada yo'q. Hisobni oshirib oldik. Va xotirjamligini ishga soldi, texnikasini ishga soldi. Sheriklarni to'p bilan ta'minlashga qaradi. Mana bu hisobni o'zgartirishimiz uchun yaxshi imkoniyat. Gol! Yashavoring yigitlar. Mana shunday jazolash kerak. Barakalla. Qoyil. Bravo. Yashin tezligida chiqib ketdik va masalani hal qilib qo'ya qoldik. Nishonov. Golga hisoblab olsa ham bo'lar.